Assalomu alaykum. Bizani kuzatib turgan barchaga bugun 2026-yil 9-iyul sanasida Xudo xolasa yana yangi payvandlarimizni natijalarini ko'rsatishni davom etamiz. Inshaalloh bu navimiz qarib oqarib pishishni boshladi. Mana bu navimiz nishona hosili bu navni tasdiqlash maqsadida qo'yilgan. Inshaalloh pishdiki bularni obzorlarini ham qilamiz. Bu navimiz 2026-yil 24-aprel sanasida payvand qilingan ekan. Bu navimizning nomi Arra 39. Inshaalloh bu navimiz ham 100% kishmish nav, o'rta kechki mavsum uchun eng yaxshi navlardan hisoblanadi. Bu Amerika kishmish navi hisoblanadi. Bu navimiz 21 gradus sovuqqacha chidaydi deb o'sha yaratilgan kompaniya tomonidan berilgan. Inshaalloh buni endi sinab ko'ramiz. Hozir bu birinchi yil, bu haqida to'liq aniq chidaydi yo chidamaydi deya olmaymiz. Inshaalloh bu navimiz qattiq, qarsildoq va tiniq ta'mga ega deb yozilgan. Xudo xolasa endi buni nishonasini ko'rgandan keyin bu yozuvlar qay daraja haqiqatga yaqinligini inshaalloh ko'rsatamiz. Yo'g'on va uzunchoq nav bo'lishini kutib qolamiz bu navdan endi. Inshaalloh navimiz ko'rinishi hozircha shu holatda, barglari mana shu holatda. Nasib qilsa yana pishgandan keyin obzorlarni qilishga sizlarga va'da beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nasib qilsa agar kimda bu nav bo'lsa, nishona hosillarini ko'rgan bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ysalar juda xursand bo'lardik. Bizani kuzatishni davom etinglar. Inshaalloh bu hali boshlanishi, bundan ham yaxshi navlarni sizlarga ko'rsatishni biz davom etamiz.